Assalomu alaykum, hurmatli pompaloqlar, Duxtari Parini muxlislari. Sizlarga shim do'konim lokatsiyasini juda ham ko'pchiliginglar so'ragansizlar, sizlarga aniq lokatsiyasini yasab beraman. Tunnel, tunneldan chiqishingiz bilan birinchi darvozadan kirasiz. Darvozadan kirishinglar bilan qiz posholar topish juda ham oson, lokatsiyasi qulay joyda. Shuni darvozadan kirishingizda mana 673-do'konga kelasiz. Hozir bizda do'konimizda press tushirish jarayoni. Haftasiga 50 ta press kiradi. 50 ta presslarimizdan hozir har bittasini haftasiga olishga mani vaqtim yetmayapti. Lekin bemalol har hafta оптом chilar kelib, mana shu 673-do'konimizga kirib, shuni lokatsiyasi juda ham удобный. Darvozadan kirishingizdagi o'ng qo'ldagi birinchi darvozaga kelasizlar, xaridinglarni qilib ketaverasizlar. Biza Telegram kanal ochganmiz. Telegram kanalimizda har bitta modelimizni rasmlari joylashtirilgan. Bemalol rasmlardan ko'rib, modellarni zakaz qilsanglar ham bo'ladi. 12 viloyatga доставка xizmatlarimiz bor. Buni bilasizlar. O'zinglar Telegramdan mana shu nomerlarga yozsanglar yoki bo'lmasam alo deb telefon qilsanglar, доставка xizmatlarimiz ishlaydi. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Duxtari Pari har doim eng zo'ri, eng yaxshisi bilan sizlar bilan birga.